Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytganman sen kuchuklarga. Ma. Ma. Ma qizim. Mengachi? Seni kulchani yopib qo'yaman. Onam ko'rmayaptilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqali. Ma bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issiq ichasan shuni. Yemata. Shumi oldirganing. Men senga nima degandim? Folbox bu. Yaxshilikcha ke, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajaringga la'nat seni. Yiqilmay urchik. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? A bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? A bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmaydi. Tumshug'in tagidagini. Mana uni mana shiqing. Hozir yo'q edi ana shu shirin. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin bizga ham qol. Nima? Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Bu bilan ye. Yoshlik sani o'ylamagan kim. E, o'lay, tillamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga ko'pik kirdi. Seni kerak tez yechib bor. Men cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qo'shma bu yoqqa kel. E ketdik onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kompyuterxonaga ketamiz. Давай. Ona sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Men sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tuz tog'i Kiyinma bo'ladi? aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'lay, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana men bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'lay, o'lay. E, o'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashta. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. O ichyapti-ku bu. E, ichaveradi, tuymaydi dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. E, aldayapti. Fodaringni. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Nima men hammangni bitta-bitta uyg'otishim kerak, ma? Maktabga kech qolasan, tur kuchak. Tragetga. Mana ko'r. Pichoq qani pichoq? Bitta-bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana shu yerda manga Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq Taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel-da. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Men nima qildim? Menga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Ma toza bo'ldi, kiy tez tez bo'l. Men bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qara, shohruxlikka o'xshadimmi? Ma, mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang qo'ldariga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, o'lasan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, E, ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. chop ertaga olasan. Uydan nashtatni olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita olib, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kim.